Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan juda muhim va ko'pchilikni tashvishga soladigan bir mavzu haqida gaplashamiz. Ayniqsa siz hurmatli pensionerlar yoki yaqin orada pensiyaga chiqishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, bu ma'lumot siz uchun hayotiy ahamiyatga ega. Chunki so'nggi paytlarda pensiya tizimida yuz berayotgan ba'zi o'zgarishlar ko'pchilikning cho'ntagiga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Bu yangilik afsuski ko'plab pensionerlarimiz uchun juda yomon bo'lishi ehtimoli bor. Shuning uchun iltimos diqqat bilan tinglang va videoni oxirigacha ko'ring. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirroq obuna bo'lish tugmasini bosing va videoga like qo'yishni unutmang. Bu video orqali muhim ma'lumotlar ko'proq insonga yetib borishiga yordam berasiz. Xo'sh, muammoning mohiyati nimada? Keling, avvaliga tizim qanday ishlaganini eslab olaylik. Ilgari ko'pchilik pensionerlarimiz uchun pensiya miqdorini hisoblash jarayoni nisbatan oddiyroq edi. Asosan fuqaroning oxirgi ish joyidagi maoshi, undan ajratilgan ijtimoiy to'lovlar, ya'ni pensiya fondiga qilingan ajratmalar miqdori hamda umumiy mehnat staji asosiy omillar hisoblanardi. Siz yillar davomida ishladingiz, davlatga soliqlar to'ladingiz va shu asosda pensiya miqdori shakllandi. Bu jarayon nisbatan tushunarli edi. Qancha ko'p ishlasangiz, qancha ko'p maosh olib, shundan pensiya ajratmalari to'lasangiz, shuncha balandroq pensiya olishingiz mumkinligi kutilardi. Ko'p hollarda pensiya miqdori sizning oxirgi 5 yil ichidagi eng yuqori daromadingizdan kelib chiqib hisoblanar edi. Bu esa pensionerlar uchun ma'lum bir barqarorlikni ta'minlardi. Chunki ish stajining so'nggi yillari odatda daromad jihatidan eng sarmas'ul bo'ladi. Endi esa vaziyat bir oz murakkablashdi desak xato bo'lmaydi. Yaqinda qabul qilingan ba'zi me'yoriy hujjatlarga ko'ra pensiya hisoblash tizimida muhim o'zgarishlar yuz berdi. Asosiy o'zgarishlardan biri shuki, endilikda pensiya miqdorini hisoblashda nafaqat mehnat staji va to'langan ajratmalar, balki pensiya ballari tizimi joriy etilmoqda. Bu nima degani? Bu shuni anglatadiki, har bir fuqaroning ishlagan yillari va topgan daromadlariga qarab unga maxsus ballar hisoblanadi. Va mana shu ballar keyinchalik pensiya miqdorini aniqlashda asosiy mezonlardan biri bo'lib xizmat qiladi. Ilgari sizning butun ish stajingiz davomida to'plagan daromadlaringizning o'rtachasi hisobga olingan bo'lsa, endi har bir yil uchun alohida ballar sharhlanadi. Shu bilan birga bu ballar tizimiga qanday soliqlar va ajratmalar kiritilgani, sizning ish beruvchingiz barcha to'lovlarni o'z vaqtida va to'liq amalga oshirganmi kabi jihatlar ham jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Afsuski, ko'p hollarda odamlar o'z ish beruvchilarining pensiya fondiga o'z hisoblaridan to'g'ri ajratma qilganini nazorat qilmas edi. Bu esa hozirda ba'zi pensionerlar uchun kutilmagan muammolarni keltirib chiqarmoqda. Chunki endilikda agarda sizning yillik daromadingizdan olingan ajratmalar ma'lum bir minimal chegaradan past bo'lsa yoki umuman to'lanmagan bo'lsa, sizning pensiya balingiz juda past bo'ladi. Bu esa yakunda pensiyaning sezilarli darajada kamayishiga olib keladi. Keling, endi bu yangilik kimlarga ko'proq ta'sir qilishini, kimlar esa nisbatan xotirjam bo'lishi mumkinligini batafsil ko'rib chiqamiz. Eng avvalo tushunib olaylik. Pensiya ballari tizimi asosan sizning rasmiy ish stajingiz davomida oylik maoshingizdan pensiya fondiga qancha ajratma qilinganligi bilan bog'liq. Har bir yil uchun sizning daromadingizdan to'langan ijtimoiy soliqlar miqdoriga qarab ma'lum bir koeffitsient ball hisoblanadi. Bu koeffitsient mamlakatdagi o'rtacha oylik ish haqiga bog'liq bo'ladi. Agar sizning maoshingizdan ajratmalar doimiy ravishda yuqori miqdorda bo'lgan bo'lsa, sizning ballaringiz ham shunga mos ravishda yuqori bo'ladi va bu yakuniy pensiya miqdoriga ijobiy ta'sir qiladi. Kimlar xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda bu yangilik norasmiy ravishda. Ya'ni hech qanday rasmiy shartnomasiz ishlagan fuqarolarga jiddiy ta'sir qiladi. Agar siz uzoq yillar davomida konvertda maosh olib ishlagan bo'lsangiz, ya'ni ish beruvchingiz siz uchun hech qanday rasmiy to'lovlar, jumladan pensiya fondiga ajratmalar o'tkazmagan bo'lsa, sizning bu davr uchun pensiya ballaringiz nolga teng bo'lishi mumkin. Natijada sizning umumiy ish stajingiz bor deb hisoblansa-da, uning bol qiymati juda past chiqadi. Bu esa sizning kutilgan pensiya miqdoringizdan ancha kam pensiya olishingizga olib keladi. Misol uchun, tasavvur qiling, bir fuqaro 25 yil davomida katta korxonada ishlagan. Dastlabki 15 yil rasmiy ravishda barcha to'lovlar bilan ishlagan. Oxirgi 10 yil davomida esa korxona iqtisodiy qiyinchiliklar tufayli ishchilarga maoshining katta qismini norasmiy tarzda to'lagan va pensiya fondiga ajratmalar o'tkazmagan. Natijada
Bu fuqaroning 10 yillik staji uchun pensiya ballari deyarli shakllanmagan. Agar oldingi tizimda uning 25 yillik staji va so'nggi 5 yildagi norasmiy qismi yuqori bo'lgan daromadlari hisoblanib, masalan, 2 million so'm pensiya olishi kutilgan bo'lsa, yangi tizimda u faqat 15 yillik rasmiy staji va ballari asosida, masalan, 1 million 200 ming so'm atrofida pensiya olishi mumkin. Bu deyarli 7%lik yo'qotish. Ikkinchi toifa bu qisman rasmiylashtirilgan ish stajiga ega bo'lganlar. Ba'zi ish beruvchilar xodimlarning maoshini minimal darajada ko'rsatib, pensiya fondiga ham shu minimal maoshdan ajratmalar o'tkazgan. Aslida esa xodim ancha yuqori maosh olgan. Bunday holatda sizning ish stajingiz rasman tan olinadi, ammo har bir yil uchun to'plagan pensiya ballaringiz juda past bo'ladi. Keling yana bir misol. O'qituvchi ayol 30 yil davomida maktabda ishlagan. Uning oylik maoshi rasman 3 million so'm deb ko'rsatilgan va shu miqdordan barcha ajratmalar to'langan. Lekin qo'shimcha darslar yoki boshqa ishlari uchun u yana 2 million so'm norasmiy daromad olgan. Eski tizimda uning 30 yillik staji va oxirgi 5 yildagi rasmiy yuqori maoshi hisobga olinib, u masalan 2 million 500 ming so'm pensiya olishi mumkin edi. Yangi tizimda esa faqat rasman ko'rsatilgan 3 million so'mlik maoshdan to'langan ajratmalar asosida ballar hisoblanadi. Bu holatda uning pensiyasi 1 million 800 ming so'mga tushishi mumkin. Chunki uning rasmiy daromadi har doim minimalga yaqin bo'lgan. Farq sezilarlimi? Albatta. Bu shuning uchun ham muhimki, har bir fuqaro o'z daromadlarining to'liq rasmiylashtirilishini talab qilishi shart edi. Ammo afsus ko'pchilik bu narsalarga e'tibor bermagan. Uchinchi toifa bu yakka tartibdagi tadbirkorlar va o'zini o'zi band qilgan fuqarolar. Agar ular pensiya jamg'armasiga muntazam va to'liq badallar to'lamagan bo'lsa, ularning staji va pensiya ballari ham yetarli darajada shakllanmagan bo'lishi mumkin. Misol uchun, yakka tadbirkor 20 yil davomida kichik do'kon yuritgan. Bir necha yil davomida u pensiya jamg'armasiga faqat minimal miqdorda badal to'lab kelgan, ayrim yillarda esa umuman to'lamagan. Chunki biznes yaxshi bo'lmagan. Natijada uning 20 yillik tadbirkorlik stajining katta qismi uchun pensiya ballari juda past yoki nolga teng. Agar u eski tizimda o'rtacha daromadi va staji asosida 1 million 500 ming so'm pensiya kutgan bo'lsa, yangi tizimda bor yo'g'i minimal badallar to'lagan yillari hisobga olinib 800 ming so'm pensiya olishi mumkin. Bu juda katta farq, ayniqsa hozirgi qimmatchilik sharoitida. Kimlar xavotir olmasligi kerak? Asosan davlat tashkilotlarida rasmiy ravishda barcha qonuniy to'lovlar to'langan holda ishlagan fuqarolar nisbatan xotirjam bo'lishlari mumkin. Chunki davlat korxonalari va tashkilotlari xodimlarning maoshidan pensiya fondiga ajratmalarni o'z vaqtida va to'liq o'tkazishadi. Shuningdek, yirik xususiy korxonalarda ham, ayniqsa xalqaro standartlarga amal qiladigan kompaniyalarda ishlaganlar uchun ham vaziyat yaxshi bo'lishi kutiladi. Sababi bunday korxonalar o'z obro'sini qadrlaydi va barcha soliq majburiyatlarini to'g'ri bajaradi. Ularning xodimlar uchun pensiya ballari yetarli darajada to'planadi va bu ularning kutilgan pensiya miqdoriga deyarli ta'sir qilmaydi. Agar siz har doim rasmiy shartnoma asosida ishlagan bo'lsangiz, maoshingizdan barcha soliqlar va ijtimoiy ajratmalar muntazam ravishda to'lab kelingan bo'lsa, sizning pensiya ballaringiz to'liq shakllangan bo'ladi va bu yangilik sizga salbiy ta'sir ko'rsatmasligi kerak. Shunday bo'lsa-da, har bir holat individual bo'lishi mumkin va pensiya fondiga murojaat qilib, o'z ballaringiz holatini aniqlab olish har kimga tavsiya etiladi. Negaki, ba'zida tizimda xatoliklar ham yuz berishi yoki ish beruvchining xatosi tufayli ma'lumotlar noto'g'ri kiritilishi mumkin. Endi esa bu yangi tizimdagi ba'zi istisnolar, e'tibor berish lozim bo'lgan tuzoqlar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlar haqida gaplashamiz. Ba'zi toifadagi fuqarolar uchun pensiya hisoblashda alohida qoidalar amal qiladi. Misol uchun, nogironligi bo'lgan shaxslar, o'quvchisini yo'qotgan oilalar a'zolari yoki urush qatnashchilari kabi imtiyozli toifalarga mansub shaxslar uchun pensiya hisoblashning o'ziga xos mexanizmlari mavjud. Ularning pensiya ballari tizimi orqali hisoblanishi ham asosiy qoidalardan farqli o'laroq ijtimoiy qo'llab-quvvatlash choralarini o'z ichiga oladi. Ya'ni ularning pensiya ballari yetarli bo'lmagan taqdirda ham ma'lum bir minimal pensiya miqdori kafolatlanadi. Ammo bu ularning pensiya ballarini nazorat qilishlari shart emas degani emas. Minimal darajadan yuqori pensiya olish uchun ularning ham rasmiy staji va ballari yetarli bo'lishi kerak. Bu yerda asosiy tuzoq shundaki,
Ba'zi insonlar imtiyozlari borligini bilib, o'z to'lovlari holatiga beparvolik bilan qarashlari mumkin. Bu esa ularga maksimal darajada pensiya olish imkoniyatini yo'qotishga olib keladi. Yana bir muhim nuans shuki, pensiya ballari hisoblashda stajning faqatgina ish davrlari emas, balki ba'zi ijtimoiy ahamiyatga molik davrlar ham hisobga olinishi mumkin. Masalan, harbiy xizmat davri oliy o'quv yurtlarida kunduzgi bo'limda o'qish davri. Ayollarning bolalarini parvarishlash ta'tilida bo'lgan davri ma'lum chegaralargacha ham pensiya stajiga kirishi mumkin. Biroq bu davrlar uchun pensiya ballari qanday hisoblanishi, ularning hisoblanish mexanizmi va ushbu davrlar uchun qanday ballar berilishi aniq-qonun hujjatlarda belgilangan va ular odatda ish davrlarida to'plangan ballarga nisbatan pastroq bo'ladi. Ko'pchilik bu davrlar uchun ham xuddi ishlagandek ballaman deb o'ylaydi, lekin amalda bunday emas. Masalan, bir ayol 3 yil farzand parvarishi ta'tilida bo'lgan. Bu davr uning umumiy stajiga qo'shiladi. Lekin bu 3 yil uchun unga pensiya ballari davlat tomonidan belgilangan minimal darajada hisoblanadi. Xuddi u minimal maoshdan ajratma to'lagandek. Shu sababli ayollarimiz ayniqsa bir necha bor farzand parvarishi ta'tiliga chiqqanlar o'z pensiya ballari hisobini alohida nazorat qilishlari kerak. Agar ular faqatgina ana shunday davrlar asosida pensiyaga chiqsalar, pensiya miqdori juda past bo'lishi aniq. Pensiya ballari tizimida yana bir nozik jihat. Bu pensiyaga chiqishdan oldin stajni sotib olish imkoniyati. Agarda sizning pensiya stajingiz yetarli bo'lmasa yoki pensiya ballaringiz yetarli darajada to'planmagan bo'lsa, siz ma'lum bir to'lov evaziga staj sotib olishingiz mumkin. Bu albatta qimmatga tushishi mumkin, ammo kutilgan pensiya miqdoriga erishish uchun ba'zan yagona yo'l bo'ladi. Ammo bu yerda ham ehtiyot bo'lish kerak. Siz sotib olgan staj uchun hisoblanadigan ballar sizning ilgari rasman ishlagan va yuqori daromaddan ajratma to'lagan davrlaringizdagi ballarga nisbatan kamroq bo'lishi mumkin. Ya'ni staj sotib olish sizni pensiyasiz qoldirmaydi. Lekin sizga har doim ham eng yuqori pensiya miqdorini kafolatlamaydi. Siz pensiya jamg'armasidan aniq hisob-kitob qilib olishingiz kerak. Qancha staj sotib olsangiz, bu sizning umumiy ballaringizga qanday ta'sir qiladi va yakuniy pensiya miqdoringiz qancha bo'lishi mumkin. Bu jarayonni har bir fuqaro individual holatiga qarab o'rganishi va xulosa chiqarishi lozim. Shoshqaloqlik bilan qaror qabul qilish noto'g'ri bo'lishi mumkin. Chunki sotib olingan staj uchun sarflangan mablag' o'zini oqlamay qolish ehtimoli bor. So'nggi bir jihat. Pensiya balining qiymati har yili hukumat tomonidan belgilanadi va inflyatsiya darajasiga qarab indeksatsiyalanadi. Bu bir tomondan pensiyaning qadrsizlanib ketishini oldini olishga yordam beradi. Ammo ikkinchi tomondan, agar sizning o'tgan yillardagi ballaringiz juda kam bo'lsa, bu indeksatsiya ham pensiyaning umumiy miqdorini sezilarli darajada oshira olmaydi. Bu tizim juda murakkab va unda ko'plab nozik jihatlar bor. Shuning uchun har bir fuqaro o'z pensiya hisobini doimiy ravishda kuzatib borishi kerak bo'lsa, mutaxassislardan maslahat olishi shart. Ko'pchilik pensiyaga chiqishga yaqin qolganda birdaniga bu muammolarga duch keladi va afsuski ko'pincha kech bo'ladi. O'z vaqtida chora ko'rmaganlik tufayli ko'plab insonlar o'zlarining munosib pensiyalaridan mahrum bo'lib qolmoqdalar. Xo'sh, endi eng muhim savolga javob beraylik. Bu vaziyatda siz nima qilishingiz kerak? Qanday qadamlar qo'yishingiz lozim? Men sizga bir necha aniq tavsiyalar beraman. Ularni diqqat bilan yozib olishingizni yoki eslab qolishingizni so'rayman. Birinchi qadam, o'z shaxsiy pensiya hisobingiz holatini tekshiring. Buni uydan chiqmasdan turib ham amalga oshirishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Pensiya jamg'armasining rasmiy veb-saytiga kiring. Yoki pensiya mobil ilovasi orqali shaxsiy kabinetingizga kirish imkoniyati mavjud. Bunda sizga elektron raqamli imzo kerak bo'ladi. Agar eringiz bo'lmasa, uni davlat xizmatlari markazlari orqali olishingiz mumkin. Shaxsiy kabinetingizda sizning barcha ishlagan davrlaringiz, to'langan ajratmalar va shu asosda to'plangan pensiya ballaringiz to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Bu ma'lumotlar juda batafsil bo'lishi kerak. Har bir ish joyingiz va har bir ishlagan yilingiz uchun qancha ball to'plaganingizni diqqat bilan o'rganing. Ayniqsa daromadi past bo'lgan yoki norasmiy ishlagan deb gumon qilgan davrlaringizga alohida e'tibor bering. Ikkinchi qadam. Agar ma'lumotlarda nomuvofiqliklar topsangiz, darhol chora ko'ring. Agar sizning hisobingizda ishlagan davrlaringiz aks etmagan bo'lsa yoki pensiya ballaringiz kutilganidan ancha past bo'lsa, bu degani sizning huquqlaringiz buzilgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda
siz yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga murojaat qilishingiz shart. Murojaat qilayotganda quyidagi hujjatlarni o'zingiz bilan olib boring. Pasportingizning asl nusxasi va nusxasi. 2. Mehnat daftarchangizning asl nusxasi va nusxasi yoki elektron mehnat daftarchasi ko'chirmasi. Uch agar mavjud bo'lsa, sizning rasmiy daromadlaringizni tasdiqlovchi hujjatlar. Masalan, maosh to'g'risidagi ma'lumotnomalar, bankdan olingan ko'chirmalar. 4. Ish joyingizdan olgan shartnomalar, buyruqlar va boshqa ish stajini tasdiqlovchi hujjatlar. 5. O'z murojaatingizni yozma shaklda tayyorlab boring. Unda sizning ishingiz davomida yuzaga kelgan muammolar, aniqlagan nomuvofiqliklar va ularni bartaraf etishni so'rashingiz lozim. Murojaat namunasi pensiya jamg'armasi bo'limida bo'lishi mumkin, ammo o'zingiznikini tayyorlab borish ortiqchalik qilmaydi. Unda pensiya ballaringizni qayta hisoblashni yoki yo'qolgan stajni tiklashni so'rang. 3-qadam. Eski ish beruvchingiz bilan bog'laning. Agar muammo sizning ish beruvchingiz pensiya fondiga to'lovlarni o'tkazmaganligi bilan bog'liq bo'lsa, siz avvalo u bilan bog'lanishga harakat qilishingiz kerak. Ba'zida bu masalalarni bevosita ish beruvchi orqali hal qilish mumkin. Agar korxona hali ham faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ulardan tegishli ma'lumotnomalar va hujjatlarni talab qiling. Agar korxona tugatilgan bo'lsa, arxivlardan ma'lumot olishga harakat qiling. Bu jarayon bir oz murakkab bo'lishi mumkin, ammo sizning pensiya huquqlaringizni himoya qilish uchun bu muhim. 4-qadam, huquqiy yordam izlang. Agar pensiya jamg'armasi bo'limi sizning murojaatingizga qoniqarli javob bermasa yoki muammo hal bo'lmasa, yuridik yordamga murojaat qilishdan tortinmang. Advokatlar yoki pensiya huquqiga ixtisoslashgan mutaxassislar sizning holatingizni ko'rib chiqib, to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatishi mumkin. Ba'zida sud orqali ham o'z huquqlaringizni tiklashingiz mumkin bo'ladi. Asosiysi, taslim bo'lmang va o'z haqqingiz uchun kurashing. Vaqt bu yerda juda muhim omil. Chunki qancha tez harakat qilsangiz, muammoni hal qilish imkoniyatlari shunchalik yuqori bo'ladi. Pensiyaga chiqishdan kamida 1 yil avval ushbu tekshiruvlarni boshlash juda tavsiya etiladi. Shunda muammolarni bartaraf etish uchun yetarli vaqt bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, aziz do'stlar, pensiya tizimidagi yangi ballar tizimi ko'plab pensionerlarimiz uchun kutilmagan va afsuski salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ayniqsa, rasmiy bo'lmagan yo'l bilan ishlaganlar yoki daromadlari to'liq deklaratsiya qilinmaganlar uchun bu jiddiy muammo. Lekin umidsizlikka tushish kerak emas. Siz o'z pensiya hisobingizni hoziroq tekshirib, zarur choralar ko'rish orqali bu muammolarni bartaraf etishingiz mumkin. O'z huquqlaringizni biling va ularni himoya qilish uchun kurashing. Bu video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. O'z fikrlaringizni, savollaringizni yoki shaxsiy tajribangizni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang. Sizning tajribangiz boshqalar uchun juda muhim bo'lishi mumkin. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Toki biz shu kabi muhim va hayotiy masalalar bo'yicha sizni xabardor qilib borishda davom etaylik. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Salomat bo'ling.